Assalomu alaykum aziz do'stlar, men sizlar bilan Faridun Urushboyev. Aziz do'stlar, avvalambor meni ko'rib turgan barcha ahli-uyt begalariga katta rahmatlar deb qolaman do'stlar. Do'stlar, agarda kanalimda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like bosishni unutmanglar, chunki bundan ham chiroyli, bundan ham ajoyib va go'zal meni video roliklarimdan boxabar bo'lishlaringiz uchun. Do'stlar, bugungi meni video roligim manamning qiziqarli quyon boqish haqida bo'ladi. Hozir bu quyon boqish haqida men sizlarga bir qancha ma'lumotlar yetkazishga harakat qilaman do'stlar. Video roligimdan uzoqlashmang, qalinni video rolikni boshladik. Assalomu alaykum. Sizga yaxshimisiz? Savolimiz chatamasdan. Avvalambor akajonni o'zingiz tanishtirsangiz. Mana shu Toshkentda yashab yurgan bir oddiy kambag'allik so'malaxmi. Asadullo aka, endi mana shu quyon boqayotgan ekan, quyon boqish qanday sizga nima bo'lgan? Qiziq savol, qanday paydo bo'lgan? Quyon boqish bilan yoshligimizda qiziqqanmiz. Qachon shu vaqtimiz bo'lganda bitta quyon boqib boqqanmiz. Shu yilgi yillarda ancha vaqtimiz bo'lib qoldi, bitta quyonni yorti 100 dan o'tib ketdi. 100 dan o'zi ortdi, ha? Ortdi, 100 dan ortdi. Olti oy ichiga. Olti oy ichiga? Ha, olti oy ichiga bitta olib yurdim mana. Bir partiya tug'ib, bari ko'payishib ketdi. Bularni zoti velikan shalpan quloqlardan. Ha, zoti velikan nomlanadi. Baran quloq bilan. Baran kallar bilan. Ana do'stlar, bu zoti velikan ekan, baran kallar bilan. Nima deydi? Baran kallar. Ha, baran kallar deyilar ekan do'stlar, mana ko'rdingizdek. Bu hozir eng semizi ham eng kattasi, bu kamida hozircha necha kilo go'sht qiladi? 2 kilolik hozircha. 7 kilolik, ha? Buni do'stlar, hozir mana ichkarida ham bor, ichkarida ham sizlarga ko'rsatamiz. Nechta bu qancha yana bundan boshqa turlari ham bor. Bu quloq osilib turar ekan do'stlar. Platika traditsioni ham bor ekan ichkarida. Hozir borib ko'ramiz. Yana davom ettiramiz videorolikni. Qani unda ketdik. Translyatsiyangiz. Mana Satul aka, buni sotish niyatingiz ham bormi? Ha, albatta, buni sotamizda. Buni endi qanchadan sotasiz? Mana chakkadagilar 60 so'mlik, 50, 60 so'mlik bo'lgan mana. Mana shular, ha? Ha, mana shular. 50 so'm, 60 so'mlik bo'lgan. Xo'sh, mana bunda qangi erkaklari endi qimmatroq mana. Mana ko'ring, turishini ko'ryapsizmi? Qanday tutibdi? Haqqon baring quloq ekan, ha? Mana ko'rdingizmi? Haqqon. Mana. Mana do'stlar, haqqoni baring quloq degani, mana quloqqa osilib turar ekan. Mana bular endi erkak 7 kilolik, 150 oshiqda, 150 so'm oshiq turadi. 150 so'm mana. Ha, bu erkak quyon. Mana bu urg'och quyonlar ham, bular 50 60 so'm. Ha, mana bu ona quyonlar o'tgan hafta aytdim sizga. 300 so'mcha deb. 300 so'mcha deb ballari bilan. Bolalar ballari endi ko'rdingiz qancha kattaligini? Katta bo'lib qoldi. Endi bular 300 so'mdan sal o'tardi nar. Sal o'tardi, ha. Ballari agar mana bunday katta bo'lib boraversa, har biri 50 so'mlik, 60 so'mlik bo'lib ketadi, keyinroq ko'payib ketadi nar. Ha. Shunga qarab shu ballari bir haftalik, ikki haftalikka qarab narx qo'yiladi bularga. Ha, qo'ray, men telefon nomingizni yozaman, sirkada qoldiraman. Agar biron bir qiziqqan ko'kalaringiz bo'lsa, telefon qilib yana o'zingiz kelishib olasiz degan umiddamiz. Hay. Ona bola endi bu 300 so'm, ha, 10 ta bolasi bilan. Mana do'stlar, bitta ona ham 10 ta bolasi bilan 300 so'm, undan ham sal ko'proq. Hay, o'zlaringiz yana telefon orqali kelishib olasizlar degan umiddamiz. Mana do'stlar, mana shu quyonlar hozir o'ziga himoyalangan. Xo'p, pishaklardan qo'rqmaydi ekan, bemalol o'zini himoya qila olar ekan. Bola chaqqazgacha himoya qiladi, pishak. Bola chaqqazgacha himoya qilib, bemalol o'zini himoya qilib yurayotgan quyonlar ekan. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Ilon chiyon tegmaydi bularga, bular o'zi hammasini nima qilib himoya qiladi. O'zini o'zi himoya qiladi, ha? Himoya qiladi. Bular odam do'st quyonda, bular bari. Mana vaqtda o'tgan safar kelganingizda ko'proq edi-ku hozir, mana kamroq qoldi. Bularni 60 so'mdan kecha 3ta sotib yubordim bular. Sotib yubordingizmi? 60 so'mdan. 3tasini berib yubordim. Bular mana hozir bitta, 2ta, 3, 4, 5, 6ta qoldi. 6ta. Ularda ham shu erkagiga 60 so'mdan? Erkak urg'ochi hozircha, agar urg'ochi bo'g'oz bo'lib qolsa qimmatroq bo'ladi. Bo'g'oz bo'lib qochirib tayyorlasak tug'ishga, bu paytda bular o'zini qimmatlashib olar. Agar tug'dirsak, yana qimmat bo'ladi. Yana qimmat bo'ladi. Shundan. Tug'dirish bilan o'zi bo'lmaydi, alohida qilib, alohida tarbiyalab, alohida hamma suv xashagini vaqtida bermasangiz,
Ballariga qaramay qo'yadi. Bu nima yedi endi? Bu hashar qo'shar. Mana kepak. Ko'ryapsizmi? Oddiy o'zimizning un kepak. Kepak-a? Un kepak. Aha. Oddiy mana quruq mana qashak. Mana. Quruq qashak. Ha, bunga nima bersangiz yeyveradi, bular qaytmaydi deyishdi. Nimalarga davoda? Bo'lsa sizlarga mana shunday qiyon boqishni taklif qilib qolamiz. Agar biror bir qiziqtirgan bo'lsa, marhamat, mana telefon nomerlariga telefon qiling. Muloqot orqali o'zlaringiz narx-navo bilan kelishib olasizlar va o'ylayman, sizlar ham bitta qiyondan mana shuncha qiyon ko'paytirib biznes boshlaysizlar degan umiddaman. Do'stlar, bugungi mening video roligim mana shunday qisqagina qiyon boqish haqida edi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, podpisatsiya va like bosishni unutmanglar do'stlar. Nimadaydi bitta qiyonni olganimga mana 120 so'mga qallari bilan shu paytda olganimda 150 so'mga tushdi. Hozir qarib 3000 so'mga sotib oldimda. 3000 so'm. 6 oy ichida qarib 3000 so'mga o'zi qiyon sotib oldim. Yana yangi bitta bo'lib turibdi. Mana to'qqonlarni ko'ryapti qancha. Mana bo'lsa bitta 150 so'm bilan mana 6 oy davomida hozir 3000 so'm mana foyda qildilar. Bu albatta biznes. Yotgan joyda 3000 so'mni o'zi bu katta pul do'stlar. Mana shuni biznes do'stlar. Sizlarga ham taklif qolamiz do'stlar. Video roligim yoqqan bo'lsa, podpisatsiya like bosishni unutmanglar. Bundan ham chiroyli bo'lgan video roliklardan boxabar bo'lishlaringiz uchun do'stlar. Kelgusi video rolikda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' omon bo'lingizlar.